Assalomu alaykum. Yurtimizda soat 16:00 va sevimli telekanalda kunning eng muhim yangiliklari tafsilotlari bilan to'g'ridan-to'g'ri efirda Zamon informatsion dasturining navbatdagi soni. Assalomu alaykum. Buyuk shoir va mutafakkir, atoqli davlat va jamoat arbobi Alisher Navoiyning bebaho ijodiy ilmiy merosi nafaqat xalqimiz, balki jahon adabiyoti tarixida, milliy madaniyatimiz va adabiy estetik tafakkurimiz rivojida alohida o'rin tutadi. Ulug' shoir o'zining she'riy va nasriy asarlarida yuksak umum insoniy g'oyalarni, ona tilimizning beqiyos so'z boyligi va cheksiz ifoda imkoniyatlarini butun jozibasi va latofati bilan namoyon etib, yer yuzidagi millionlab kitobxonlarning qalbidan munosib va mustahkam o'rin egallagan. Shoir tug'ilgan 9-fevral sanasini har yili adabiyot va ma'rifat bayrami sifatida yuksak darajada nishonlash an'anaga aylangan. Ulug' so'z san'atkorining asarlari muntazam nashr etilib, Navoiyxonlik tadbirlari yurtimiz bo'ylab tashkil etilmoqda. Muxbirlarimiz Navoiy va Andijondan shu haqida xabar qilishadi. Alisher Navoiy Mavlono Lutfiy obrazini gavdalantirayotgan aktyorlar maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyachilari. Ular bugungi sahna chiqishiga alohida tayyorgarlik ko'rishgan. Xo'jaobod tumanidagi 9-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ajdodlar merosi ilm yog'dusi mavzusida bolajonlar, tarbiyachilar, faxriy ustozlar bayramona uchrashuvni o'tkazdilar. Maktabgacha ta'lim tashkilotida Navoiy ijodiga mansub asarlarning xonandalar tomonidan ijrosi, bolajonlar tilida uning ruboiylari, ayol tarbiyachilar tomonidan sahna chiqishlari namoyish etildi. Urvatda g'ali ishodimon bo'lmasamiz, el anga sabiy ruman bo'lmasamiz. Tarbiyachilarga faxriy ustozlar o'z tajribasi bilan bo'lishmoqda. Bugun laparlar aytayotgan faxriy ustozlar Navoiy ijodiga murojaat etishdi. Bugun tumanimizda faxriy ustoz ayollar bilan birgalikda tadbirlarni nishonlamoqdamiz. Maqsadimiz faxriy ustozlar bilan birgalikda prezidentimiz ta'kidlagandek yosh avlodni tarbiyalashda ma'naviy ma'rifiy tadbirlar bilan ma'naviy ma'rifiy o'g'itlar bilan tarbiyalashni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Yillik tavallutning ilk tadbirlari maktabgacha ta'lim tashkilotidan boshlandi. Gulzira Rustam va Akmal Mo'ydinov Zamon informatsion dasturi uchun. Navoiyda boshqarma tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalarda xizmat qilayotgan xodimlar hamda ularning oila a'zolari o'rtasida Navoiy g'azallari shaydosi manko'rik tanlovining o'tkazilishi buyuk so'z mulkining sultoniga bo'lgan hurmat va ehtiromning yorqin namunasi bo'ldi. Mazkur tadbirda boshqarma sohaviy xizmatlari, jazoni ijro etish koloniyalari, tarkibiy tuzilmalar hamda hududiy bo'linmalar xodimlari qatnashdi. Mazkur tanlovda biz xodimlarimiz orasida iqtidorli, iste'dodli xodimlarni aniqlash, ularni munosib rag'batlantirishni o'z oldimizga maqsad qilganmiz. O'ylaymizki, bu kabi tadbirlar o'zbek adabiyoti, ayniqsa mumtoz adabiyot vakillari, Navoiy, Bobur kabi buyuk ajdodlarimizga bo'lgan hurmatni hamda ularning asarlariga bo'lgan muhabbatni yanada rivojlantiradi. Qolaversa, xodimlar hamda ularning oila a'zolari orasida kitobxonlikka, mana bu mumtoz asarlarimizga, mumtoz g'azal va ruboiylarga bo'lgan ehtirom va qiziqishni yanada orttiradi deb o'ylaymiz. Tanlov talablariga asosan har bir qatnashchi oila a'zolari ishtirokida mutafakkir qalamiga mansub g'azal va ruboiylarni ifodali, yoddan bayon qilishi, videorolik tarzida tadbir tashkilotchilariga yetkazishi belgilangan edi. O'tkazilgan tadbir doirasida 100dan ortiq videoroliklar taqdim etildi. Faqat bir iltimos. Ko'rkam chamanda ochib gul g'unchalar ekkanda hamda juvonmarg g'unchani ham esla, yod et. Unutma, doimo
ruhimni shod. Tanlov shartlarini baholash mezonlari asosida yuqori saviyada tashkil etib, o'z chiqishlari orqali zamon va kelajak hamohangligini uzviy bog'lagan hamda g'azallarni aruz vazniga muvofiq badiiy mahorat bilan ijro etgan viloyat boshqarmasi huzuridagi tergov faoliyatini tashkillashtirish bo'limi tergovchisi Shohruh Abdusalomov faxrli birinchi o'rinni, 4-chi son jazoni ijro etish koloniyasi tarbiyaviy ishlar bo'limi boshlig'i Obidjon Esonov 2-chi o'rinni hamda axborot xizmati rahbari O'ktam Usmonov 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. G'oliblar diplom hamda qimmatbaho esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Shiringul Asoyeva, Sevjor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Turkiy tilimiz rivojiga bemisil hissa qo'shgan Alisher Navoiyning tavalludi bugun nafaqat ta'lim muassasalari, adabiy davralarda, balki oilalarda ham keng nishonlanmoqda. Ayniqsa Navoiyga ehtirom challenge ostida ko'plab videoroliklarning ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilayotgani ham quvonarli. Hozir ana shunday videoroliklardan birini namoyish etamiz. Ko'rgali husningni zoru mubtalo bo'ldim senga. Ne balolo kun edikim oshno bo'ldim senga. Har necha dedimki kun kundun uzay sendan kunkul. Vaqtki kun kundun battarak mubtalo bo'ldim senga. Men qachon dedim vafo qilg'il menga zulm ayladim. Qachon deding fido bo'lg'il menga bo'ldim senga qay pari paykarga dersen telba bo'ldim bu sifat ey pari paykar ne qilsang qil menga bo'ldim senga ey kungul tarki nasihat aylading og'ona bo'l yuz balo yetmaski men ham bir balo bo'ldim senga جام جام برلا هزر سوی نصیبم در مدام ساقیه تا ترکی جخ ایلدین گدا بمسنیه غصه چنگیدن نوایی تاپمدم اشاق ارا تا نوایی دیک اسیرو بی نوا بولدم سنیه Dasturimiz davom etadi. Xabaringiz bor, joriy yilning 8-fevral sanasidan e'tiboran Toshkentda faol fuqarolar umummilliy festivaliga start berildi. 5 kun davom etadigan tadbir doirasida turli anjumanlar, konferensiyalar, jamoatchilik muhokamalari, jami 20ga yaqin tadbirlarning o'tkazilishi rejalashtirilgan. Uning birinchi kuni dasturdan o'rin olgan jamoatchilik muhokamasi inklyuziv ta'limni rivojlantirishda nodavlat notijorat tashkilotlarining roli mavzuida tashkillashtirildi. Unda muxbirimiz Uchqun Namozov ham ishtirok etdi. Festivalning birinchi kuni dasturidan o'rin olgan jamoatchilik muhokamasi inklyuziv ta'limni rivojlantirishda nodavlat notijorat tashkilotlarining roli mavzusida bo'lib o'tdi. Unda mahalliy kengash deputatlari, nodavlat notijorat tashkilotlar, davlat idoralari vakillari, mahalliy va xalqaro ekspertlar ishtirok etishdi. Tadbirda ta'kidlanishicha, inklyuziv ta'lim nogironligi bo'lgan bolalarga nisbatan har qanday kamsitishni istisno etadigan, barcha uchun muomalani ta'minlaydigan, lekin maxsus ta'limga ehtiyoji bor bolalar uchun zarur sharoitlar yaratadigan mafkuraga asoslanadi. Innovatsiya vazirligining fundamental loyihasi amalga oshirildi. Loyiha mavzusi O'zbekiston Respublikasida inklyuziv ta'limni joriy qilish masalalariga bag'ishlangan. Mana shu loyiha doirasida biz so'rovnoma o'tkazdik. Oliy ta'lim muassasalarida talabalar va pedagog kadrlar o'rtasida so'rovnoma o'tkazdik. So'rovnomada 10 mingdan ziyod ishtirokchilar bo'ldi. Va so'rovnoma natijalari juda ham bizni hayratlantirdi. Atigi 25% so'rovdan o'tkazilganlar inklyuziv ta'lim nimaligi haqida to'liq ma'lumotga ega. 15% bir muncha ma'lumotga ega va afsuski 60% pedagoglar va talabalarimiz bu ta'lim tizimida o'qitilayotgan pedagoglarimiz va talabalarimiz umuman inklyuziv ta'lim nima haqida ma'lumotga ega emas.
Shuningdek, tadbirda ushbu yo'nalishdagi muammolar ham tilga olindi. Jumladan, hozirgi inklyuziv ta'limni rivojlantirishda nodavlat notijorat tashkilotlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarning samarasi sezilmayapti. Bu borada nodavlat notijorat tashkilotlari tomonidan grant mablag'lari asosida qanday ehtiyojlar uchun sarflangani ochiqlanmagan holatlar ham mavjud. Nogironligi bo'lgan shaxslarni ish bilan ta'minlash borasida Bandlik boshqarmasi tomonidan hisobotlar, statistik ma'lumotlar keng jamoatchilikka yetkazib berilishi ham sust holatda. Qolaversa, ochiqlanmagan yana bir qator muammolar ham mavjud. Asosiy urg'uni berardimki, jamiyat bilan, insonlar bilan, atrofdagilar bilan birga ishlash. Bolalar bir-biridagi farqni sezmaydi. Bola katta bo'layotganda ana o'sha mahallada o'ynaydi. Bola maydonchasida o'ynaydimi? Bolaga farqi yo'q. Yonidagi o'ynayotgan bola qandayligi. Lekin ota-ona ayrim holatlarda mana shu o'zini farzandiga boshqa birozgina o'xshamagan bola bilan o'ynash o'ynamaslik haqida birga yurish yurmaslik, muloqot qilish qilmaslik bo'yicha ota to'siq qo'yib qo'yishi mumkin. Bu albatta salbiy to'siq hisoblanadi. Shu tomondan biz albattaki targ'ibot ishlarini, tushuntirish ishlarini olib borishimiz kerak. Uchqun namoz bilan Yormurodov Abbos O'tbasarov zamon informatsion dasturi uchun. Mamlakatimizda qonun ustuvorligini ta'minlash, inson huquq va erkinliklarni himoya qilish, sud huquq tizimini isloq qilish borasida so'nggi yillarda keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Ayniqsa taraqqiyot kushandasi bo'lmuş korrupsiyaga qarshi kurashishning huquqiy asoslarini yanada takomillashtirish bo'yicha muhim qadamlar tashlandi. Bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasining korrupsiyaga qarshi kurashish va sud huquq masalalari qo'mitasi tomonidan ayni mana shu sohaga oid davra suhbati o'tkazildi. Davra suhbatida deputatlar tomonidan davlat dasturida belgilangan korrupsiyaga qarshi kurashish borasidagi ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlashda parlament muhim o'rin tutishi ta'kidlanib, amaldagi qonunchilikda korrupsion holatlarni keltirib chiqaruvchi bir qator normalar mavjudligiga to'xtalib o'tildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksdagi ayrim normalar, davlat xaridlari bilan bog'liq ayrim qonunchilikda va shu bilan birgalikda ayrim davlat idoralarini davlat xizmatlarini ko'rsatish bilan bog'liq normada to'g'ridan to'g'ri inson omilini mavjudligi sharoit yaratib beruvchi normalar bor. Biz ularni bartaraf qilmasak, ertaga davlatning vakolatli organi ochiq, shaffof tanlov asosida emas, balki to'g'ridan to'g'ri inson omilini yaratib beruvchi holat orqali albatta bunda korrupsiya kelib chiqish ehtimoli katta bo'ladi. Xabaringiz bor, o'tgan davr mobaynida mazkur illatga qarshi kurashish maqsadida E antikorbot, korrupsiyasiz soha va shu kabi bir qator loyihalar amalga oshirilgan edi. Yig'ilishda ushbu loyihalar samarasi yuqori bo'lganligi va bu yilgi davlat dasturiga asosan korrupsiyaga moyil munosabatlarni o'zida aks ettirgan elektron reyestr shakllantirilishi aytib o'tildi. Bu nimada ko'rinadi? Qaysi munosabatlar, mana deylik davlat xizmatlarini ko'rsatish bilan bog'liq ayrim davlat idoralarini yoki fuqaro va davlat organ huquqni muhofaza qiluvchi o'rtasida kelib chiqadigan munosabatlar qaysi biri korrupsiyaga moyilligi bor? Ro'yxat shakllantiriladi va shu ro'yxat asosida o'sha munosabatlarni kelib chiqishiga sabab bo'layotgan omillarni bartaraf qilish masalasi tegishli vakolatli idoralari kerak bo'lsa parlament tomonidan ko'rib chiqilib bartaraf qilishga erishiladi. Yig'ilish yakunida korrupsiyaga qarshi kurashda davlat dasturining ijrosini tashkil etish, shuningdek qonunlardagi poraxo'rlikka sharoit yaratuvchi normalarni bartaraf etish yuzasidan takliflar ishlab chiqildi. Doston Ismoilov, Abdulla Umurqulov, Zamon informatsion dasturi uchun. Guvoh bo'layotganingizdek, korrupsiyaning ildiz otishini oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar keng qamrovda amalga oshirilyapti. Ommaviy axborot vositalari orqali bu turdagi jinoyatlar sodir etishning oqibatlari haqida ogohlantirilmoqda. Ammo shunga qaramay, ayrim fuqarolar pora olishni har qanday masalaga yechim deb bilishyapti. Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 Toshkent Termiz yo'lida harakatlanayotgan Nexia haydovchisi soha xodimlari tomonidan to'xtatilgan paytda u mast holda avtomobil boshqarayotgani aniqlangan. Haydovchi javobgarlikdan qochish maqsadida yo'l patrul xizmati inspektoriga pora taklif qilgan. Voqeaning qolgan tafsilotlari muxbirimiz Nabijon Ergashev lavhasida.
Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 Toshkent Termiz yo'lining 989-kilometrida harakatlanayotgan Nexia haydovchisi svetoforning to'xtash chizig'i yo'l belgisiga amal qilmadi. Mazkur holat ushbu hududda xizmat olib borayotgan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul otryadi 1-safarbar guruhi yo'l patrul xizmati katta inspektorining e'tiborini tortdi. Tabiiyki, inspektor qoidabuzarni to'xtatdi. Yo'l patrul xizmati xodimi Nexia haydovchisining hujjatlarini ko'zdan kechirish jarayonida qonunbuzarning mast ekanligini sezib qoladi. O'z navbatida inspektor haydovchini narkologik ko'rigidan o'tkazish hamda avtoulovni jarima maydoniga joylashtirish choralarini ko'rishga kirishadi. Haydovchi esa pora berish yo'li bilan chiqib ketishga urina boshlaydi. Inspektor uning xatti-harakatlari qonunga zid ekanligini tushuntiradi, ammo qonunbuzar pora taklif qilishda davom etadi. Yo'l patrul xizmati xodimi ushbu qilmishning oqibatlaridan har qancha ogoh etmasin, haydovchi oyoq tirab oladi. Shundan so'ng qonun posboni holatni Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatiga bayon qiladi. Mazkur murojaat asosida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, o'z xavfsizligi boshqarmasi, Jizzax viloyati bo'yicha bo'limi hamda viloyat prokuraturasi hamkorligida tezkor tadbir tashkil etildi. Avtoulovni jarima maydoniga qo'ymaslik, o'zini narkologik ko'rigidan o'tkazmaslik hamda qonun buzarliklar yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirmaslik uchun inspektorga jarima maydonida 900 ming so'm pora tariqasida bergan haydovchi ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Jizzax viloyati narkologiya dispanserida o'tkazilgan tibbiy ko'rik qonun buzarning alkogoldan mastligini ko'rsatdi. Holat yuzasidan Jizzax viloyati prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Yanvardan boshlab Respublika maxsus komissiyasining umumiy ovqatlanish korxonalari va ko'ngilochar obyektlar tomonidan soat 8:00 dan 23:00 gacha bo'lgan davrda faoliyat yuritishi bilan bog'liq bo'lgan cheklovlar bekor qilindi. Shuningdek, konsert dasturlari o'tkazilishga mo'ljallangan san'at saroylarining sig'imi inobatga olingan holda tomoshabinlar sonini 50%dan oshirmagan holda tashkil etishga ruxsat berilgan. Bu tabiiyki san'at muxlislarini quvontirgani shubhasiz. Shu kunlarda elimiz suygan san'atkor O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova birinchilardan bo'lib bahorda o'zining konsert dasturini taqdim etadi. Yurak deb nom olgan konsert dasturiga repetitsiya jarayonini muxbirimiz Shohruh Niyozov ham kuzatdi. Joriy yilning 10-martidan 25-mart sanasiga qadar muhtasham xalqlar do'stligi san'at saroyida O'zbekiston xalq artisti, o'zbek estradasi primadonnasi Yulduz Usmonovaning Yurak deb nomlangan yangi konsert dasturi taqdim etiladi. Hozirda ushbu dasturga tayyorgarlik qizg'in davom etmoqda. Biz ijodiy guruhimiz bilan ana shu tayyorgarlik va kutilayotgan natijalar haqida ma'lumot olamiz. Yulduz Usmonovaning yangi konsert dasturiga tayyorgarlik jarayoni. Ijodiy jamoa a'lo kayfiyatda repetitsiyada ishtirok etmoqda. O'tgan yilgi konsert dasturi pandemiya sabab qoldirilgandi. Vaziyat barqarorlashgach, bosqichma-bosqich konsert tomoshalarini o'tkazishga ruxsat berildi. Bundan jamoa va muxlislarning quvonchi cheksiz. Albatta, kim sog'inmadi. Menimcha, mana bu pandemiya paytida nafaqat mana muxlislarim, hamma fuqaro, O'zbekiston fuqarosi bo'lsin, boshqa fuqaro bo'lsin, o'sha xursandchilik kunlarini sog'ingan. Nafaqat to'y tomosha, konsertlar ham bo'lsa, madaniy hordiqlar bo'lsa. Shuning uchun albatta hammamiz biz ham sog'indik. Chunki san'atkor uchun sahna eng aziz joylardan biri bo'ladi. Shuning uchun juda ham qattiq sog'inganman ham konsertimizni, ham qo'shiqlarimizni, ham muxlislarimizni. Ta'kidlash lozim, repetitsiya jarayonlariga haqiqiy professionallar jamlangan. Qo'shiqlar, raqs, hatto dekoratsiya ustida ham o'z ishining ustalari faoliyat olib bormoqda. Endi motivatsiya o'zi aslida Allohu, lekin muxlislarni o'zi, chunki umuman onlayn konsert berish menimcha dunyoda hali Amerikan bergan yo'q edi. Hayolimizga kelib, o'zim boshladim. Birinchi bo'lib o'zim pionerlardanman. Chunki muxlislarimizdan ayrı qolish menga ham bir juda bir xunuk narsa bo'ldi. Men juda ham o'zimni yomon his qildim. Uzoq qolishim mumkin emas muxlislarsiz. Men sizlarsiz yasha olmayman deyman-ku. Shuning uchun onlayn konsert beray dedim. Va menimcha to'g'ri bo'ldi. Biz qo'shiqlar bilan bir-birimizni qo'llab-quvvatlab tik. Ancha-muncha yengdi pandemiya. Sog' bo'linglar. Har bitta muxlisimizni kutib qolamiz va Bahosim o'ylayman. Juda ham chiroyli yaxshi kayfiyat bag'ishlay olamiz inshaalloh sizlarga. Shohruh Niyozov, Bobur Yo'ldoshev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun. Dasturimizni xorij xabari bilan davom ettiramiz.
Москвада 10 шифохона коронавирус билан kasallanganlarni qabul qilishni to'xtatdi va normal ish faoliyatiga qaytishga tayyorlanmoqda. Bu kasalxonaga yotqizilayotgan COVID-19 bemorlari sonining kamayishi bilan bog'liqdir. Biz pandemiya kamayayotganini ko'rganimizdan juda mamnun bo'ldik va nihoyat odatdagi ishimizga qaytamiz, deydi shifoxona xodimlaridan biri. Endi pandemiya bilan ishlagan barcha kasalxonalarda palatalar va binoning barcha qismi dezinfeksiya qilinadi. Shuningdek, poytaxtda bemorlarni qabul qilish uchun tashkil etilgan yana 11 vaqtinchalik markazlar faoliyati ham to'xtatiladi. Rasmiylarning ma'lumotlariga ko'ra, Rossiyada koronavirus infeksiyasining kunlik ko'rsatkichi pasayyapti. Mamlakatda jami 4 millionga yaqin inson koronavirusga chalingan, 76 mingdan ortig'i esa uning qurboniga aylangan. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Kechki dasturda ko'rishguncha, salomat bo'ling.